so'ragan, Damazda kesilgan qirq qo'yganlar yani arzonroq labolardan ko'rsating degan ekanmiz. Mana 2004-yil Damazda kesilgan ekan. Mana labo qilingan ekan. Balolarimiz yaxshi, otali holatda. Mana bu yerda akkumulyatorlarimizda yashil turdigan zashliklar qilingan. Korobkalarimiz bor. Arqa balonlarimiz ham yaxshi. Gaz balonimiz bor. Gaz balonimiz bor. Mana holatlari. Qo'nishlarimiz yaxshi, alohida joyda turibdi. Kraska bo'lgan baribir. Dünüm var, kolumuz var. Yani koyuldu. Mayta kollarımız işledi. Yürgen 759 bin yürgen ekran. Ne çıplı da yapmaz bunu? 5 yarım bin kamı var. 2014 yıl. 3 milyon bin kulübüse var yanke. Var yanke yok. Fakat nakit kulübü. Maşinası bulsa, çiçekçe firüsümüzün kilisi bol uğradı. Bank arkalıkı bulsa, bol uğradı. Numara zeytu arası eke? 203-07-48. Bazar izi verdik? Var. Eke kreske polni bugün ha? Var. Kraska hazır, polni bo'lgan. Mosta ovoz yo'q, hamma yo'q zo'r. Hadi do. Sog' bo'ling. Mana eshitdilaring o'rtoqlar. 2004-yil, 5,5 ming kami bor. Labo. Yana ketyapmiz. Labo avtomobilimizni syomka jarayonini yana boshlaymiz. Mana bu yerda Labo avtomobilimiz bor ekan. 2017-yil Labo avtomobilimiz kaltasidan, bort kaltasidan balonlarimiz yangi ekan. Mana orqa balonlarimiz. Bordi kaltasidan ekan. Ichida nimamiz bormikan? Propanimiz bor ekan aka. Propan bor ekan. Zavodskoy kraskasi yo'q deyapti. Mana holatlarimiz. Ichkarilarimiz ko'rsatamiz. Dinamomiz bor, pullik qilingan. Zavodskoy chexolimiz bilan magnitofonlarimiz ishlaydi. Yurgani 117 ming yurgan ekan. Mana holatlarimiz. Urilgan, qirilgan joylarimiz yo'q. Yilimiz 2017-yil, narximiz 8000 g'oyat yaxshi, kami bor. 8000 kami bor. 8000 kami bor, 3400 pul bo'lsa variantga? Yo'q, variant. Variantga yo'q, bank orqali bersa bo'laveradi. Bo'laveradi. Mashinasi bo'lsa variantga? Mashinasi bo'lsa chiqib yetmaganmi? Kelishmasini kelsa bo'ladi? Kelsa bo'ladi. Kelsa bo'ladi. Nomeringiz aytib yuborasiz? Men telefon nomeri o'g'ildi, menda telefon ishlamaydi. Akamizda telefoni yo'q ekan. Shuning uchun Labo bo'lish yo'q. Kariska labomiz. Ana Kariska labo so'ragan ekanlarimiz uchun balonlarimiz o'rtalagi holatda. Ko'rinishlaring 2014-yil, mana zavodskoy propan bilan chiqadi. Borti uzinidan ekan buni. Kuzup uzin deydimi, borti uzinmi shunaqa. Mana zapaska balonlarimiz bor bu yerlarimizda. Mosimiz butun. Karokalarimiz butun deyapti akamiz. Hamma yo'q joyida deyapti. Ha tepada nimalarimiz bor. Eshit ochganimizda bu yerda svetimiz yonib turadi, shtobi oyoq tagini ko'rib turish uchun. Kondisionerimiz bor. Magnitofonlarimiz ishlaydi, 273 ming yurgan. Yilimiz 2014. Barimiz bor. Narximiz qancha? 10 ming. 10 ming kami bor. 10 ming kami bor. Kraska praskamiz toza kraskamiz. 5000 6000 pul bo'lsa variantga? Variant yo'q. Mashinasi bo'lsa barterga chip-chip ilish minusini kelsa bo'ladi. Bank orqali bersa ham? Yo'q, hech faqat naqd pulga 10 ming kami bor, naqd pulga. Nomeringiz? Nomer. Nomer. Telefon nomeringiz? Ha, akamiz uyaldi telefon nomerini aytgani xijolat bo'ldi shekilli, aytmadi telefon nomerini. 97-yil Damazda kesilib, labo qilingani, mana ko'rishlaringiz mumkin. Kraskamiz? Kraska bor, atido. Mana holatlarimiz, borti uzun qilingan ekan mana o'rtoqlar. Damazda kesilgani borti uzuni. 65 tali balonimiz bor. Shinalarimiz yangi ekan. Ana holatlari. Stoplarimiz bor ekan bu yerda. Akkumulyatorimizda zashliklari bor. Yashigimiz. Akamiz pulti bilan qurblab qo'yibdi. Mana holatlari, ichkalarimiz tunkalab qo'yilgan, bemalol yukni bosib ketishi mumkin. Mana salonlarimizga tashrif buyuramiz, yurganimiz 70 ming yurgan ekan. Yurganimiz 70 ming kilometr yurgan, magnitofonimiz yo'q. Ancha yurganmi? Ancha yurgan, linimiz bor, chexolimiz bor. Mana holatlari. Poligimiz yo'q. Kraskamiz bor, yurgani ancha deyapti, u spilometrimiz ishlamay qolgan deyapti. Narximiz? Puli 5,5 ming kami bor. 3000 4000 puli bo'lsa variantga kelishaveramiz, mashinasi bo'lsa barter orqali qilsak ham bo'laveradi. Kraskamiz polni kraska bo'lgan. Atido kraska bo'lgan, ammo borti uzindan ekan aka. Kuzib qo'shgansiz ekanda. Nomeringizni aytib yuborasiz? 950.
90'lik 556 169. 556 169 murojaat qilishlaringizga arzonroq labo so'ragan kelamiz uchun kariski damazi kesilgani. Akamiz tinch qo'ymayapti, bormasak bo'lmaydi shekilli, labolar qatoriga kirgizdiramiz. Yili necha ekan? Mana shuni 2015 yil balonlarimiz qoraytirilgan holatda mana oldi balonimiz yangi. Ko'rinishlari. Probe 126. 126 ming yurgan ekan. Kraskamiz betnocha bor, arqasi to'pda. Arqasida betnocha bor. Linimiz yo'q, chiqol zavodskoy chiqolda to'pda. Polni shunga polgacha. Ha, polni shunga qilingan, polgacha. Qayta betnomiz bor? Ha, metta betnomiz bor, metlarda. Ha, chizilganda bu yer aka. Yurganimiz qancha? 126. 126 ming yurgan narximiz? Narximiz 6300 kelishamiz. 6300 kelishamiz, 2000 3000 pul bo'lsa variantga kelishiladi. Mashinasi bo'lsa vartiriga ham kelsak bo'ladi. Bo'ladi. Kelsak bo'ladi. Bank orqali qilib bersa ham bo'laveradi. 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 Nomeringiz? 99. 99lik 992. 992 80 80 06. 80 06. Mana ichkarisini ko'rsatamiz. Ikki holatlarimiz, magnitofonlarimiz bor, ishlaydi. Mana holatlari ham akkumulyatorimiz bor. Yurganimiz 226 ming yurgan. Batareyalar ham qilingan ekan mana. Linumimiz yo'q, zavodskoy chiqolda turibdi. Qadargasi bor deyapti. Metanimiz 65 talik, metanimiz bor. Mana eshitlarning damas so'ragan akalarimiz uchun bemalol murojaat qilishlari mumkin. 2020 yil Labo minaman degan akalarimiz uchun yangi Labo mana nimasigacha qilingan ekan. Nima deydi buni? Nomini? Termo butka ekan. Termo butka mana. Yangi qilingan ekan holatlarimiz. 2020 yil yurganimiz 9.5 ming yurgani 9.5 ming narxi qancha? 10 ming deyapmiz. 10 ming kami bor. Metanimiz bor, 65 talik metanimiz bor. 10 ming kami bor. 5 ming 6 ming pul bo'lsa variantga? Yo'q, variantga yo'q. Bank orqali bersa bo'laveradi. Yo'q, narxga. Faqat narxga. Mashinasi bo'lsa barterga chipchi. Faqat narx pulga 10 ming, 10.5 ming kami bor. Nomeringizni aytib keting, birovlar keyin senga qo'laman. Nomeringiz 91 91lik 150lik 55 35 o'rtoqlar. Kraskamiz toza, balonlarimiz yangidek turibdi. Mana ichkari holatlarimizni ko'rsatib ketamiz. Akamiz zakaz qiluvdi. O'shanday qilib bir syomka qilaychi mana. Magnitofonlarimiz ishlaydi. Holatlarimiz yaxshi. 9800 km yurgan ekan. Chiqulimiz tashlangan. Pulligimiz zavodskoy. Chiqulimiz naborot ekan. Chiqulimiz zavodskoy. Pulligimiz tashlangan ekan. Magnitofonlarimiz ishlaydi. Men bemalol telefon qilib murojaat qilishlaring mumkin. Bu labo sizdami aka? Siznikimi? Olsak bo'ladi. Yili nechchi buni? 2017 yil. Labo avtomobilimiz mana shuni istib etdi. Balonlarimiz qoraytirilgan o'rtalik holatda. Orqa balonlarimiz, gaz balonimiz bor. Zapaska balon bormi aka bundan? Ha, kuzupi kaltadan ekan bu. Kuzupi kaltadan ekan. Linunim bor, polligimiz yo'q. Chiqolimiz bor, barimiz bor. Magnitofonlarimiz ishlaydi, yurgani 101 ming yurgan ekan. Mana holatlari. Yilimiz nechchi deysiz? 2017 yil narximiz 7800. 7800. Kami bor. 7800 kami bor. 4000 5000 pul bo'lsa variantga? Yo'q, variantga yo'q, faqat naqd pulga. Naqd pulga. Bank orqali bersa, mashinasi bo'lsa barterga ham bo'laveradi. Nomeringizni aytib yuborasiz. 99lik 997 67 84. Mosimizda ovoz yo'q, dagmetdan problema yo'q umuman. Bemalol murojaat qilishlaring mumkin. Mana holatlar.